Assalomu alaykum. Intensiv bog'imon qiziqqanlar uchun mana bu yerda ko'chatlar sotilyapti. Biz Jallovatda darvozasini oldida. Mana telefon nomerlari bor mana yerda. Tashqari shu Yevropadan keltirilgan ko'chatlar mana sotilyapti. Odamlar mingtadan qilib olishyapti mana. Ulan Hojakadan olib ketsanglar bo'ladi. Bu yerda hozir o'tirib yozyapti o'zi. Shu yerga uchrab ko'chatlardan ko'rib olib ketib boqib olinglar. Ko'chatlar sifati o'ta yaxshi, mana shunaqa sertifikati bor, yaxshi ko'chatlardan olish kerak, bo'lganda. Qanaqa ko'chat desanglar mana bor ekan bu yerda. Olma deysizlarmi, qo'pon gilos, shaftoli. Bu ko'chat sotayotganlar ko'p bu yerda. O'shalarning ichida mana nimadan tanib olasizlar. Darvozadan keyin boshlog'idaylar mana bunday bo'lib reklamasi turibdi. Mana qilib ilib qo'yilgan reklama. Shuni ko'rib olsanglar bo'ladi mana. Men ham shu yerdan ko'chat olyapman, xudo xolasa. Gul ko'chat deysizlarmi, xohlagan ko'chatlardan bor mana.